Ayol halk advokat Bruce Banner'ning kuchli va mustaqil amakivachchasi hayotidan so'zlaydigan serial. Mazkur serial ko'pchilik uchun yangi sanalgan qahramon Jennifer Walters'ga bag'ishlangan. Tabiiyki, ushbu loyiha Marvel kino olamining TV segmentidagi tamoman yangi bobdi. Xo'sh, Marvelning yangi seriali sizning vaqt sarflashingizga arziydimi yoki yo'q? Aynan mana shu savolga bugun biz birgalikda javob izlab ko'ramiz. Qolaversa, serialni tahlil qilamiz va Marvelning bo'lajak loyihalari haqida suhbatlashamiz. Xullas, ingibitor moslamasini hozirlang, biz Meksikadagi yashirin laboratoriyaga yo'l olyapmiz. Yomonga osh berguncha kanalga obuna bo'l deydi donishmand xalqimiz. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, like bosishni ham unutmaymiz. Ayol Hulk advokat serialining taqdimoti 2022 yil 15 avgustda Los Angeles shahrida joylashgan El Capitan teatrida bo'lib o'tdi. Serialning o'zi esa Disney Plusda 2022 yilning 18 avgustida namoyish etildi. Ayol Hulk loyihasining syujeti Oy ritsari hamda Miss Marvel seriallari voqealarining oralig'ida sodir bo'ladi. Bugunga kelib, mazkur loyihaning 9-ta qismi asta-sekinlik bilan o'z nihoyasiga yetmoqda. Ayol Hulk ilk bor David Kraft muallifligidagi komikslar turkumida paydo bo'lgan. Turkumning debyut soni uzoq 1980-yilda Marvelning otaxon ijodkori Stan Lee tomonidan yaratilgan. 1982-yilda esa Ayol Hulk obrazi juda zo'r Hulk nomli multfilmda paydo bo'ladi. Bu multfilmda Jennifer kulrang Hulkni o'zining tansoqchisi qilib oladi. Qolaversa, bu ayol qahramon Fantastic Four'lik hamda Hulk va Smash agentlari kabi multfilmlarda ham paydo bo'lgan. Bruce Bannerning amakivachchasi Jennifer Walters komik sahifalardagi faoliyatini Los Angelesda advokat sifatida boshlagan. Komikslarda Jennifer mafiyaga qarshi chiqadi va mahalliy kriminal dunyo boshlig'i Nicholas Trask'ning kallakesarlari unga hujum qilishadi. Natijada advokat og'ir jarohatlanadi. Aynan o'sha paytda uning hukumatdan yashirinib yurgan amakivachchasi Bruce tashrif buyuradi. Faqat u singlisi uchun donor bo'lishi mumkinligi sababli Walters Bruce'ning qonini unga quyish orqali qutqariladi. Biroq gamma nurlari bilan nurlangan Dr. Banner uning qoni Jenni Hulkka aylantirishini oldindan taxmin qilmaydi. Bu ayol Hulkning aynan komik sahifalardagi taqdiri. Lekin TV serialda syujet tamoman boshqacha va original komiksdagi juda ko'p narsa o'zgartirilgan. Ya'ni 80-lardagi ayol Hulk va bugungi Jennifer Walters o'rtasida yer bilan osmonchalik farq mavjud. Serial boshlanar ekan, bizga Marvelning biroz yangilangan introsi namoyish qilinadi. Bu introda endilikda Jane Fosterni ham ko'rish mumkin. Serialning o'zi esa Jenniferning monologidan boshlanadi. U o'z nutqini takrorlayapti. O'z nutqida u qo'lida qudrati va hokimiyati borlarning mas'uliyati haqida gapiradi. Tabiiyki, bu Ben amaki va May xolaning gaplariga ishora. Kuching qanchalik ko'p bo'lsa, mas'uliyating ham shunchalar ko'p bo'ladi, degan edi Ben amaki. Jennifer Walters iqtidorli huquqshunos, hamkasblari va mijozlari uni juda hurmat qilishadi. Sababi u o'z sohasining professionali sifatida yaxshi mavqega ega. Bir kuni Jennifer butun dunyo bo'ylab Hulk nomi bilan mashhur bo'lgan amakivachchasi Bruce Banner bilan ko'rishishga qaror qiladi. Ammo katta trassa o'rtasida to'satdan paydo bo'lgan Sakar kosmik kemasi avariyaga sabab bo'ladi. Biz bu turdagi kemani ilk bor Thor Ragnarok filmida ko'rganmiz va hayratlanarlisi shundaki, Ben mazkur kemani kuryer kema deb ataydi. Sababi kuryer kema Hulk uchun maxsus xabar olib keladi. Xullas, Jennifer pachaga chiqqan mashinadan jarohatlar bilan chiqib keladi va akasining qoni tasodifan uning ochiq yarasiga tushadi. Natijada Jennifer Hulkning
ayol versiyasiga aylanadi. O'z tanasining misli ko'rilmagan o'zgarishlarni aniqlagan Walters hayratda, ammo shok holati uzoq davom etmaydi. Ikkinchi o'zligi bilan kelishuvga erishish uchun ko'p yillar kerak bo'lgan Bruce'dan farqli o'laroq, Jennifer yangi qiyofasi bilan tezda uyg'unlikka erishadi. Jennifer yashil gigant tanasida o'zligini yo'qotmaydi, lekin u super qahramon rolini rad etib qahramon amakivachchasini tark etadi. Sababi Jennifer advokat sifatida professional darajada o'sishni xohlaydi. Uning xalq kabi jahondagi yovuzlik bilan kurashish niyati yo'q. Bruce Jenniferga kuchga ega insonning odamzod oldidagi mas'uliyati borligini va u ham odamlarni himoya qilishi kerakligini uqtiradi. Ammo advokat Jennifer buni umuman xohlamaydi. Qasoskorlar final filmida Bruce Banner bir qator tajribalardan so'ng yashil do'sti xalq bilan to'liq ittifoqqa erishdi hamda aqlli xalqga aylandi. Abadiyat qo'lqopidan foydalanganidan so'ng esa Bruce'ning qo'li shikastlandi. Aqlli xalqga aylanish va kuchli jarohatlardan so'ng uning o'z holiga qaytishi qiyin masala edi. Biroq Shang-Chi va 10 ta uzuk afsonasining titrlardan keyingi sahnada xalq inson qiyofasida paydo bo'ldi. Ayol xalq serialida uning qo'li esa shifo topdi. Tabiiyki, Hulkning Shang-Chi va Ayol Hulk loyihalaridagi farqli ko'rinishlari Marvel muxlislarini chalkashtirib yubordi. Ammo serial birinchi qismining o'zidayoq Hulk nima sababdan o'zgarganligi va Qasoskorlar final filmidagi sarguzashtlaridan keyin uning hayotida nimalar sodir bo'lgani haqidagi savollarga oydinlik kiritadi. Xullas, mazkur qismda Bruce odam qiyofasini qaytarishga imkon beruvchi ingibitor moslamani ixtiro qilgani ma'lum bo'ldi. Lekin bu shunchaki prototip. Epizod boshidagi avariyadan so'ng Bruce tasodifan Jenniferga qon orqali super kuchni o'tkazdi. Uning moslamasi esa tabiiyki buziladi va u yana yam-yashil gigantga aylandi. Ma'lum vaqtdan so'ng Bruce Jenniferning qoni uning qo'lini davolashga yordam berganini aytadi. Sababi Jenniferning DNKsida gamma nurlanishni o'ziga xos tarzda qayta ishlashga imkon beradigan qandaydir modda borligi ma'lum bo'ladi. Aytish joizki, bu loyiha franshizaning 14 yillik faoliyati davomidagi birinchi to'liq komedik serialdir. Shuning uchun loyihaning formatidagi ba'zi noodatiy yechimlarga shunchaki ko'z yumish lozim. Muxlislar aksar hollarda Marvelni actionning kamligi va yengil-yelpi hazillarning soni ko'pligi uchun ayblashadi. Tabiiyki, Zack Snyder zamonasidagi DC kino olami bilan taqqoslaganda albatta. Lekin aslini olganda Marvel shu kunga qadar hali to'liq komedik loyihalarni suratga olmagan edi va WandaVision bu shunchaki retro sitcomga o'xshatib suratga olingan mini serial xolos. Ayol Hulk serialining ilk qismidayoq yashil terli Jennifer maxfiy laboratoriyaga keladi. Bu yerda Hulk unga his tuyg'ularini nazorat qilishni o'rgatadi. Tabiiyki, Hulkning o'zi yillar davomida sanoqsiz mashq qilgan va uning mashg'ulotlari ishkallarga ham olib kelgan. Xullas, laboratoriyada ular ichishadi va Kapitan Amerikaning beg'ubor va iffatli bo'lgan yoshlik yillari haqida hazillar qilishadi. Umuman olganda, Ayol Hulk loyihasini jiddiy tahlil qilish yoki tanqid qilish o'rinli deb o'ylamayman. Sababi mazkur komedik loyiha Marvel koordinatalari tizimida katta ahamiyatga ega emas. Serialning maqsadi kundan-kunga kengayib borayotgan Marvel dostonlariga biroz oddiylik hamda samimiylik baxsh etishdir. Ayol Hulk chindan ham yengil serial. Har qalay uning ilk qismlari. Jennifer Walters hamkasblari bilan barda vaqt o'tkazadi. Yangi ish izlaydi. O'z mijozlarini adolatsizlikdan himoya qiladi. Uning maqsadi qasoskorlar jamoasida o'z o'rnini topish emas, balki o'zining kundalik hayotini saqlab qolish. Shunga qaramay, yashil chehrali advokatning hayoti keskin o'zgaradi,
chunki Walters'ning yangi qobiliyatlari darhol ommaviy axborot vositalarida yangilik bo'ladi. Oqibatda uning mutaxassislik faoliyati ham o'zgarishlarga duch keladi. Endi Jennifer yaqindagina ochilgan g'ayritabiiy odamlar huquqlariga ixtisoslashgan bo'limda advokat bo'lib ish boshlamoqda. Walters'ning birinchi mijozi sobiq askar qo'pol xarakter sohibi Emil Blonsky, Britaniya qirollik dengiz piyodalarining sobiq askari g'ayritabiiy kuchga ega bo'lgan Abomination, ya'ni jirkanch ismli yirtqich maxluqqa aylanishga qodir. Tim Roth ijrosidagi jirkanch ko'p yillar oldin hukumatning buyrug'i bilan Jenniferning amakivachchasini o'ldirishi kerak edi. Endi esa Jennifer o'zini tizim qurboni deb hisoblayotgan Emil Blonskyni ozod qilishga bel bog'laydi. Serialning yana bir o'ziga xos xususiyati bu 4-chi devorning buzilishidir. Chunki ayol Hulk ham Deadpool singari serial va tomoshabin o'rtasidagi devordan oshib o'tib, vaqti-vaqti bilan to'g'ri sizga, ya'ni tomoshabinga murojaat qiladi. Xuddi men sizga hozir murojaat qilayotgandek. Aytgancha, turli attraksionlardan zavqlanish va qiziqarli tadbirlarda ishtirok etish uchun Toshkent markazida joylashgan Central Park'ga albatta tashrif buyuring. Chunki kuzning salqin oqshomlarida tabiat qo'ynida sayr qilib, keyin issiqqina uyga qaytib kelgancha choy va qahvalarni damlab, o'zingiz yoqtirgan serialni tomosha qilish yanada maroqlidir. Loyiha fan servisi ham nihoyatda boy bo'lmasa-da, lekin ancha qiziqarli ko'rinishga ega. Birinchi qismda Hulk, ikkinchi qismda Blonsky, uchinchi qismda esa Doctor Strange'dagi afsungar Wong serialda ko'rinish bergan. Mistik san'atlar ustasi Wong jirkanchning ishida guvoh rolini bajaradi. Netflix seriali orqali bizga yaxshi tanish bo'lgan va Charlie Cox tomonidan ijro etilgan Daredevilning ayol Hulk serialida paydo bo'lishi uning Marvel kinematografik olamiga integratsiya bo'layotganidan dalolatdir. 5-chi qismda esa Jennifer ayol Hulkka aylanganidan keyin kiyishi mumkin bo'lgan liboslarni topish harakatida. Epizod oxirida Jennifer superqahramonlar uchun liboslar tikadigan modelyer Luke Jacobson oldiga tashrif buyuradi. Sahnalarning birida Luke Daredevilning sariq shlemi solingan ochiq qutini oladi. U mijozlarning shaxsiy ma'lumotlarini sir saqlash muhimligini ta'kidlaydi va qutini tezda yopib qo'yadi. Aytish joizki, Sarviglava, ya'ni Daredevil serialida Mattning kostyumi qizil rangli edi. Biroq ayol Hulkda qahramon yangi sariq qizil libosda paydo bo'ladi. Aslida Marvelning komikslarida biz Daredevilni qizil va sariq liboslarda ko'rishimiz mumkin. Ssenariy muallifi Jessica Gaoning so'zlariga ko'ra, ayol Hulkdagi Daredevil komikslardagi Daredevilga juda o'xshaydi. Qolaversa, ayol Hulk va Daredevil o'rtasidagi katta o'xshashlik bor. Ularning ikkisi ham super kuchga ega bo'lgan huquqshunoslardir. 2024-yilning bahorida Daredevil yangi yakkaxon loyihaga ega bo'ladi. Bu Daredevil qaytadan tug'ilgan loyihasidir. Aytgancha, D23 Expo taqdimotida Charlie Cox ommaviy axborot vositalariga intervyu berdi va loyihada Marvel kino olamining boshqa qahramonlari ishtirokiga doir savollarga javob berdi. Cox'ning so'zlariga ko'ra, uning o'zi Daredevil haqidagi yangi serialda ayol Hulk va Loki rollarini ijro etgan Tatiana Maslany va Tom Hiddlestonni ko'rishni niyat qilgan. Aslida ayol Hulk seriali Marvelning boshqa loyihalari va qahramonlariga ishora qiladigan belgilarga nihoyatda boy. Biz rus tilida ularni atsilka yoki Pashalka deymiz va serialning birinchi qismlarida aynan mana shunday ishoralar nihoyatda ko'p. Masalan, siz qanday pashalkalarni ko'rdingiz? Agar serialda qandaydir ishora va belgilarni ko'rgan bo'lsangiz, unda qizg'anmasdan izohlarda boshqa susambilliklar bilan ularni albatta o'rtoqlashing. Ayol Hulk seriali 5-chi qismining yakuniy titrlarida Deadpool, X odamlardagi Siklop va Fantastik to'rtlikdagi mavjudot, ya'ni Ben Grimmga ishoralar namoyish qilindi. Zotan mazkur serial allaqachon X odamlar a'zolariga ishora qiluvchi elementlarni aks ettirishga ulgurdi. Masalan, 2-chi qismda barda kimdir bilan janjallashib qolgan metal tirnoqli odam tilga olindi.
Tabiiyki bu Rasamaha janoblariga ishora. Aytish joizki, Marvel Studios, Disney va Foxlarning birlashtirilganidan so'ng Deadpool X odamlar va Fantastic 4lik huquqlarini qo'lga kiritdi. Bu degani bo'lajak Marvel loyihalarida biz bugunga qadar ko'rmagan yangidan yangi qahramonlar paydo bo'lishni boshlaydi. Doctor Strange haqidagi so'nggi filmda esa hattoki muqobil olamdan bo'lgan Professor X va Mr. Fantastic paydo bo'ldi. Ha aytgancha, Fantastic 4lik filmi 2024-yilda katta ekranlar yuzini ko'radi. Xo'sh, ayol Hulkga qaytsak. Fikrimcha, Tatiana Maslany ijrosidagi Hulk obrazi serial muvaffaqiyatining yarmini tashkil qildi. Sababi u ekranda gavdalantirilgan uddaburon advokatni ham, raqamli ko'rinishdagi ayol Hulkni ham yaxshi ijro etgan. Faqat CGI texnologiyasining kichik kamchiliklarini inobatga olmasak albatta. Mary McFerrin, ya'ni Titania obrazini ekranda gavdalantirgan britaniyalik aktrisa Jamila Jamil ham mahorat bilan o'z rolini ijro etdi. Ijtimoiy tarmoqlardagi mashhur va xudbin bu qahramon ayol xalqga bo'lgan kuchli qiziqishi sabab oxir-oqibat uning raqibiga aylanadi. Aktrisa Jamilning ta'kidlashicha, u yaratgan qahramon juda xudbin va yoqimsiz fe'l-atvorga ega. U ekranda paydo bo'lishi bilan tomoshabinning ensasi qotishi aniq. Umuman olganda esa Ayol Hulk seriali Marvel muxlislari uchun mo'ljallangan yoqimli komedik loyihadir. Bosh qahramon advokat bo'lishiga qaramay, serialdan yuridik jihatlarga boy syujetni kutish noo'rin, ammo loyiha g'ayrioddiy odamlar ishtirokidagi voqealiklarga g'ij-g'ij to'la. 2019-yilda Kevin Feige yakkaxon serialdan so'ng Ayol Hulk Marvel olamining boshqa filmlarida paydo bo'lishi haqida so'z ochgan edi. Yangi mishmishlarga ko'ra esa Ayol Hulk seriali voqealari nafaqat birinchi qasoskor yangi dunyo tartibi filmida davom etadi, balki to'g'ridan-to'g'ri mashhur Hulkning jahon urushi komiksining ekranlashtirilishiga olib keladi. Hulkning jahon urushi komiksi syujetiga ko'ra, Illuminatlar Hulkni yerdan haydab yuborgach, u parvoz qilgan kosmik kema portlaydi. Natijada uning homilador rafiqasi halok bo'ladi. Uning o'limida Illuminatlarni ayblagan Hulk qasos olish uchun yerga qaytadi. Tabiiyki, ekranlashtirishga doir mazkur prognozlar shunchaki taxmin xolos. Buni faqat vaqt ko'rsatadi. Xullas, sizning Ayol Hulk seriali haqidagi fikrlaringiz qanday? An-anaga ko'ra o'z fikrlaringiz bilan albatta o'rtoqlashni unutmang. Agarda ushbu serialni hali tomosha qilishga ulgurmagan bo'lsangiz, unda albatta ushbu loyihani tomosha qiling. Sizdan fantastik like va fantastik izohlarni kutib qolaman. Bu Susanbel loyihasi edi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha, xayr.